Assalomu alaykum hurmatli ustozlar. Bugun sizlar bilan masofaviy kurslardan ro'yxatdan o'tish va shartnoma talablarini bajarishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun birinchi navbatda Maybimuzga kirib olamiz. Kirish tugmasini bosamiz va ID orqali tizimdan avtorizatsiyadan o'tamiz. Tizimga kirganimizdan so'ng chap oynada malaka oshirish menyusiga o'tamiz va shartnomani yuklab oling tugmasini bosamiz. Shartnomani yuklab olganimizdan so'ng, shartnoma talablarini bajarganimizdan so'ng shartnoma va pul to'langan kvitansiyani ushbu maydonga yuklab qo'yamiz. Va yuklash tugmasini bosamiz. Yuklangan shartnoma va kvitansiyani ushbu jarayonda degan tugmani bosib ko'rib olishimiz mumkin. Agar noto'g'ri yuklab qo'ygan bo'lsak, o'chirish tugmasini bosib, yuklangan hujjatlarni o'chirib tashlashimiz mumkin. Endi byudjet asosida masofaviy kurslarda malaka oshiradigan tinglovchilar qanday ro'yxatdan o'tishadi? Buning uchun malaka oshirish menyusiga o'tamiz va oliy ta'lim muassasalaridan malaka oshirishga jo'natilgan buyruqlarni ushbu maydonga yuklaymiz. Va yuklash tugmasini bosamiz. Yuklash tugmasini bosganimizdan so'ng bu yerda ham xuddi shunaqa jarayonda tugmasini bosib yuklangan buyruqni ko'rib olishimiz mumkin. Agar noto'g'ri kiritgan bo'lsak yoki o'zgartirmoqchi bo'lsak, o'chirish tugmasini bosib o'chirib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Shu tariqa masofaviy kurslardan ro'yxatdan o'tishingiz mumkin bo'ladi.